Assalomu alaykum. Azizlar, navbatdagi velosipedimiz sotuvga tayyor. Germaniya davlatida ishlab chiqarilgan 28 razmer. Winora Maestro. Bog' tomonda ko'rib. Bir boshdan obzor qilib tanishtirsak velosipedimizni. Schwabelin покрышка, o'zini родной покрышкasi, holati o'ta ham tiniq. Nержавейка spesa, втулка holati solidori bilan turibdi. Alyumin qosqon. Mana ramani yangiligi. Mana holatini ko'ringlar, o'ta ham tiniq narsa, yangi narsa. Краска si ham o'ziniki, toza, biror joyda bir точка xatosi yo'q. Bluetooth'larigacha ishlaydi, faqat tokini solib olasiz. Mana bu скорость i. Xohlagan скорость ga qo'yib haydab ketaverasiz. Градусный вынос. Apparat holati mana 7 talik скорость. Ножка original, Xitoy aralashmagan. Заводской o'zini родной narsalari. Qulf kaliti bor. Faralar hamma yo'q ishlaydi, yonadi. Selle Royal Egar sidini o'ta ham katta, sizga yoqadigan. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bor. Aytgan viloyatingizga, shaharingizga chiqarib beramiz. Bu velosipedimiz o'ta ham toza, tiniq narsa. Sezonda 4 million, 4 milliondan oshiq sotiladigan velosipedlar bular. Hozirgi qishdagi aksiyaga tushgan qishdagi narxi 2 million 800 ming so'm. Доставка xizmati bor O'zbekiston bo'ylab. Lekin aniq bilasiz, yangi bu velosiped mana. Краска larigacha родной o'ziniki. Пружинasi bor rulni tagida. Galogen fara. Mana bolt гайка larigacha yangi turibdi. Faqat duo qilib minadigan narsa. Hoji dadalar, hoji akalar, mana защитник larigacha o'zini original. Apparat holatlari. Garantiya ham beramiz. Garantiya 3 yil qilib beramiz. Faqat oldi втулка ga 3 yil beramiz. O'rta ich qismiga 3 yil beramiz hamda apparat ichki qismiga 3 yil beramiz. Kimga yoqsa aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa inshaalloh aytgan joyingizga chiroyli qilib olib borib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.